Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz hamshaharlarim, hamyurtlarim, barchangizga Allohga salom va salomatligi bo'lsin. Barchangizga Allohning rahmati va barakati bo'lsin. Aziz obunachilarim, bugun 2021-yil 1-avgust haftaning yakshanba kuni Samarqand viloyati Bulung'ur tumani 1-savxozdaman. Ya'ni uchastkamga, dachamga kelganman. Bizlarda mana soat 4. Yomg'ir yoqmoqda. Havo harorati 34 gradus. Dushanbadan to bu haftani shanba kunigacha bo'lgan havo harorati 36 gradusdan 37 gradusgacha bo'lgan issiqlikda temperaturada bo'lishi kutilmoqda. Prognoz pogodani xabar berishchi. Dachada man. Imoratni. Ko'rib turibsizlar aziz obunachilarim, bizlarda yomg'ir yoqmoqda. Yomg'ir yoqganda ham mayin yomg'ir yoqmoqda. Allohning rahmati, barakati bo'lgan yomg'ir. Yomg'ir yoqgan paytlari Allohning rasuli Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz 3 bora Allohumma soyiban na'afiyan deb turib qaytargan ekan. Ya'ni bu duoning ma'nosi shundan iboratki, Allohim ushbu yog'dirayotgan yomg'iringni biz bandalaringa nafli, foydali qilgin. Zarari va ziyondan o'zingdan panoh so'raymiz degan ma'noni anglatar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz o'sha duoni har yomg'ir yog'gan paytlari 3 bora qaytarar ekan. Allohumma soyiban na'afiyan degan qildi. Mana ko'rib turibsizlar. Aziz obunachilarim, ko'rib turibsizlar. Men shu Bulung'ur tumanining 1-savxoz Yangiobod mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan uchastkamdaman, hovlimdaman. Ya'ni 7 yil mobaynida peshona teri bilan, halol mehnat bilan ishlab Rossiyada topgan pulimga olgan yerim va qurgan imoratim. Aziz obunachilarim, sizlarga hozir yomg'irda telefonni asosiy kamerasidan ko'rsatishga harakat qilaman. Hozir bu ushbu videoni telefonni oldingi kamerasi, veb kamerasidan suratga olmoqdaman. Video yoqsa, albatta videoga o'zlaringizni kommentariyalaringizni qoldiringizlar kommentariyada. Video yoqsa videoga bittadan like bosamiz albatta. Qo'llab-quvvatlagan holda. Bo'lmasa videoni davom ettiraman. Bizlardan uzoqlashmang. Mana aziz obunachilarim. Bizlarda havo bulut. Yomg'ir yog'yapti. Bulung'ur tumanida. Havo harorati 34 gradus. 2021-yil 1-avgust haftaning yakshanba kuni. Osmon bulut. Hozir tarnovdan oqayotgan suvni krupniy planda ko'rsatishga harakat qilaman. Unchalik kuchli yomg'ir yoqmayapti. Mayin yomg'ir yoqyapti, ya'ni mayda-mayda yomg'ir yoqyapti. Mana osmon bulut. Hozir endi sizlarga qibla tarafni ko'rsataman. Mana qibla taraf. Osmon ochiq. Bu degani kechga tomon
Osman açıp gitti. İnşallah da hafıza. Elbette Allah da özü bilgi üçü zat. Allah alim. Allah da özü bilgi üçü zat. Abi havalar bu ülke malumatlarımızdan berçez tahmin edin. İnşallah. Geçke tamamen tarqab geçiş ihtimali var. Kıbla tamamen açıp. Mana şu ushbu imorat qurganman o'z qo'lim bilan, albatta ustalar bilan birgalikda. Tengmatin birdamlikda. Mening kantorona hovlim safhozda joylashgan birinchi safhozda. Mana osmon bulut azobini ochlari. Ko'ribsizlar. Uncha kuchli bo'lmagan mayin yağmur yağmaktan ama. Az obunachilarim, video sizlarga yoqqan bo'lsa, video sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, albatta videoga bittadan like bosib, tagiga kommentariya qoldiramiz, o'z fikr mulohazalarimizni. İnşallah hazır. Özüm de şahsi işlerimden mükemmelik artmaya ben. İmkanı buluşu bilen. Vaxt buluşu bilen. Şarait doğru kese. İnşallah bulunurdu mənimle. Qalgan köçelerini, həm mahallelerini, başka joylarını həm videoya alıp, kanalda joylaşka hareket kılaman. Qoldan kegence paddeşik yakıp, like'larda basıp, komentariyalarda qaldıranız. Duruzyalarımızga, sosyal nisetlerde, yani ictimai tarmaqlarda, şu YouTube'daki İslam Gülşen TV kanalımızda padilit saklamız. Albette ular game ulaşamız. İnşallah sizler de şarafatlarınız tüfeyli. Bulun urtumanı haqıdaki uşa kanallı ham kursa. Musafir yurtta yürgen yurttaşlarımız acep emez. Video makul keletken bulsa videolarga bittadan like basanız. Kommentariya qoldıramız. Abizatilini. Qımatlı vaxtiniz ve etibarınız için rahmat.